Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qalaysizlar, bormisizlar, zo'rmisizlar, xush kelibsizlar navbatdagi video roligimizga va shu bilan birgalikda navbatdagi tabrigimizga. Hurmatli obunachilar, bugungi tabrigimiz Ravshan shahrining Yakatol degan qishlog'idan bo'ladi. Xudo xolasa, hozir mana Yakatol degan qishlog'iga yetib keldik. Bugun baxtli onajonimizni albatta o'g'illari va qizlari nomidan shu bugungi shukronaning tavallud kunlari munosabatidan bir chiroyli surprizlarga boy holda kelganmiz. Albatta video rolikni oxirigacha tomosha qilinglar va inshaalloh sizlarda ham albatta mana shunday zakazlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Biz hamisha xizmatlaringizdamiz. Baxt tabrigi hamisha sizlarga baxtli onlarni. Sizning borligingiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, janoblar. Eng bir o'zim bezor taqildik. Mana shu baxt ko'rsatdi, mana shu xonadonga tashrif buyurishdan asl maqsad mana shu bugungi xonadonning sohib va sohibalarini tabriklash maqsadida xonadonlarga bir mehmon bo'lmoqdamiz. Agar ruxsat bo'lsa, bir chiroyli qarsaklar bor-da. Qarsaklar o'tinglar. Salom andolinglar. Xonimlarimiz, janoblar, ushbu xonadonning sohib va sohibalari bo'lmish Solih bobomiz va shu bilan birgalikda mana shu bugungi shukronaning tavallud ayyomlarini insonlar ko'rmoqdalar. Adolat salomimizni agar ruxsat bersalaringiz davramiz markaziga taklif qilsak, bir chiroyli guldaroz qarsaklar sadosi ostida. Assalomu alaykum bobojon, xolajon, yana bir bor sizlar yaxshimi, sog' salomat. Mana shu bugungi shukronaning tavallud ayyomlaringizni tabriklaganmiz, xonadoningizga mehmon bo'lib kirmoqdamiz. Alo, surprizda xabaringiz bormi? Xabaringiz bormi, bobojon? Xolajon, sizningcha xabaringiz bormi? Sizlarni nomidan keldik, mana shu bo'lgan shukronaning tavallud ayyomiga chiroyli surprizlarga boy holda tabriklaymiz. Hammani o'ylab topdingizlar. 7 ta farzandim bor, shu 7 ta farzandim shuni organizat qilgan bo'lsa kerak deb o'ylab turdim. Voy, hayron bo'ldim. Mana bu chiqmadi. Allohga shukr. Albatta xolajon, bobojon, mana shu bugungi shukronaning tavallud ayyomlaringizda albatta chiroyli surprizlarga boy holda tabriklagan kelganmiz. Albatta sizlar to'xtatib aytilaringiz, mana shu o'g'il va qizlaringiz nomlaridan mana shu bugungi shukronaning tavallud ayyomlaringizda chiroyli surprizlarga boy holda tabriklagan keldik. Agar ruxsat bersalaringiz, xonimlarimiz, janoblar, mana shu xolajonimiz uchun albatta ajoyib guldastamiz bor. Jannatim onam, ya'ni gul kabi ochilib yurishlari uchun mana shu farzandlarni vaqtiga ruxsat bersalaringiz, chiroyli guldiroq qarsaklar sadosi ostida topshiramiz. Suray o'zim yarim ko'nglingizni to'ldiray, bir chekkaga surib qo'yib dunyoni, o'g'il bo'lib yoningizda o'ltiray, bir chekkaga surib qo'yib dunyoni. Bu kabi ochilib yuradigan mutamiz va farzandlar baxtiga hamisha mavaqt va albatta sizga hamisha mavaqt chin qalbimizdan tabriklaymiz. Nega yaxshiliklaringiz bo'lsa, barchasiga Alloh yetkazsin. Yana bir xudo ta'ala mana shunday yaxshi kunlarda yana mana shunday yor birodarlar bilan birga bo'lib tabriklab ketish nasib bo'lsa aytilgan holda mana shu bugungi shukronaning tavallud ayyomimizda bir ajoyib shirinligimiz bor xolajon, toki mana shunday shirin bo'lib yurishlaringiz uchun mana shu ajoyib shirinligimizdan chiroyli guldiroq qarsaklar sadosi ostida topshiramiz va mana shu bugungi shukronaning tavallud ayyomimizni birgalikda nishonlaymiz. Thank you.
امانتم آنا جان، غنیمتم امانتم آنا جان، غنیمتم امانتم آنا جان، غنیمتم امانتم آنا جان، غنیمتم امانتم. آشنا تابتم ولیکن دوست تابمدم، آخ کن گلی بر قره کز تابمدم، شماللر گس آوردم گل سوزلرنی، لیکن سیزگه بر شیرین سوز تابمدم، شماللر گس آوردم گل سوزلرنی، لیکن سیزگه بر شیرین سوز تابمدم. غنیمتم امانتم آن جان، غنیمتم امانتم. السلام علیکم خانه‌دونمیزدیگه کلگن مهمانلر خوش کلگن ایمیزنین چراغی دسترخانمیز گلی نوری بگیمنین ایشانگن تاغی سیانگن باغی بایدگی آنم یونداقه کنلرده یز یاش بلن کتب آلشیگیزی خوفلرمم Böyle karşıya çoluk koyalımız ha. Assalamu alaikum. Aşık'ta yıkılgın singüllerim, karın boşluğumlar. Atacığım, dedeceğim, yüzüge kırınca yedel bölük. Baktığımızda sağ aman bölük. Hiç kasal durma. Sular karartmaz, biz düşünce katta kılıyor. Bu evliyet kızlarım. Rahman. Altyazı M.K.